ikkita bolasi nogiron ekan. Shunaqa yurar ekan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz ko'radigan muxlislar. Mana Ramazon oyining 28-kuni yana bir oilaga keldik. Shu bizga murojaat qilgan ekan, shu ro'zg'orimiz juda ham qiyin o'tyapti, qiyin holatda yashaymiz. Hech nimamiz yo'q deb murojaat qilgan ekan. Mana shu yordamlarni olib keldik. Bu yordamlarni Rossiyadagi akalarimiz, do'stlarimiz yuborgan. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu Ramazon oyida yo'qsizlikda qiynalayotgan oilalarni yo'qlab yuborganligi uchun ulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Mana shu yordamlarni mustahaq bo'lgan oilalarga topshiryapmiz. Mana bugun ham Ramazonning 28-kuni mana yana bir oilaga keldik. Inshaalloh aziz do'stlar, like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Mana bu bolani otasi juda ham og'ir kasal ekan. Ko'rib turganingizdek, mana bu ikkita o'g'li nogiron. Yura olmaydi. Mana shu moslamada yuradi. U bo'lmasa yura olmaydi. Mana shu katta o'g'illarni olib keldik. Harma Muhammad. Dayovmi? Nima qiyinchiligingiz bor guzaringizda? Qatroq gap. Tamam ishlab bilan hech. Uyda bo'lsa hech kim bo'lsa, mana men o'zim valloh qiyin ko'proq. İşler bilen doğadımdan mesela bekar. Rodan ayam. Rozadım. Güzeranında memang giyiniyor ya. İyin katta oğul sen ha? İyin katta oğlan. Atağım ağır kesel işler bilen yok ha? Ya bir. Bu inilengen hem bu bolandan şunu yanma? Bolandan şu an. Bu doktor gayra korkazmadınız mı? Ya doktor gayra korkazmadınız. İkisem şunu yanı? Bir tane yoruyor filan yaman yukarıca yoruyor. Aziz do'stlar, mana shu ikkita ukasi mana shunaqa nogiron ekan. Mana shu nima bo'lmasa yura olmas ekan. Uni doktor ko'rmadinglarmi hech bir? Pul yo'q deyman. Mana shu doktorga olib borishgan, pullar yo'q ekan. Mana shu bo'landan var shuni yonmi? Ikkita ukasi shunaqa nogiron ekan. Hech nimasi yo'q, ro'zg'orda juda bir qiyinchilik bilan kun ko'rar ekan. Bizga murojaat qilgan ekan. Uyga borib shunaqa narsalarimiz yo'q, ro'zg'orimiz qiyin o'tyapti. Mana shu yordamlarni olib keldik. Juda bir g'arib oila ekan, mustahaq. Mana shuni Muhammad Rossiyadan do'stlarimiz yuborgan xorijdan zakat deb, Ramazon oyida qabul etib ol shuni, Bir o'shalarning haqqini duo et. Amin. Bundan ham davlatlar ziyod olsun, iyi öğren adamların xonasi va davlatlar ziyod olsun. Mingdan ming Alloh rozi olsun. Amin. Qabul etib oldingmi?